Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Hurmatli Chora House obunachilari. Bo'qi ishqozlari, avligoli originallari, mamlakat ismi shinilari kelgan. Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbayda joylashgan arzonchi akamizani yangi fermasidan o'zlari shotdilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sumisiz? Zo'r xudoga shukr. Bizning obunachilarimizga alohida salom, layklarni bosib. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lasizlar. Odil akam demakdan chempionlar chiqadi. Mana oke. Xirmonga baraka, avvalan bor. Bu katta fermamiz. Xudo xolisa bugun oldik fermani ham. Oldik 2 gektar ekan. Mashdi endi bu qalani tushiraveramiz. Odil aka. Xudo xolisa? Ha, avlik yo'lni sal kattaroq deyishdi, so'rashdi. Mana Angus qizil Angus ham bor mana oke. Mana. Mana qarang, jonivorlar o'qot. Mana o'ti yiri baqvatlari. Aka bularni kilosi necha kilodan necha kilogacha oyligi qanaqa? Oka 45 mingdan qo'yib beramiz. Tarozga? Tarozga. Necha oylik bular? Ko'p olsa dastlabki qilib beramiz. Mana bularni qarang. 8 oylik, 9 oyliklar aka. Kanalimizga mehmonlar, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Mana oka. Mana orqalari to'r burchi. Mana ko'ringlar. Mana bularni oling, otlaysiz. Shoxliksa shoxliklari bor, o'rtoqlar. Mana bunaqalari ham bor, mana pachkalar. Mana ko'ringlar jonivorlar ovqatga talpinmoqchi bilan tinchini bizdimi nima aka? Yo, bular oke, 1 soat bo'ldi tushgani. Ular mazza qilib ovqat yeb dam olish kerak aka. Nega manzara vobshe zo'ra? Mana qarang. Jonchini ham oldik-da bu fermani aka. Joyini ham topdingiz. Mana shunaqa sharoitda boqsanglar. Mana jo'xorlari ham bizga o'tdi. Xudo xolisa. Shunda o'rib mashqni yeyuvlar. Xudo xolisa bu boshqacha tusda bo'ladi. Qonni olinadi hozirgi hamma. Mana jonivor. Boshqatdan qilinadi bu ferma aka. Layklarni bosib, obuna bo'lmagan obuna bo'lib qolasizlar. Arzonchi akadan mana avlikolli mamlaq variantlari ham bor, shvetki chashkalar. Smeshinli aka. Smeshinlilar. Chu jonivor. Mana. Odiliga. O'lapi. 4 milliondan bo'tdi. Aha. 17 milliongacha ham bor. Oyligi necha oylikdan bularniki? 8 oylikmi? 8 oylik ham bor, 1 yashari ham bor. 1 yashardan oshuv emas. Oshmasa? Bizmagan hali, birontasi tushib bizdan. Mana chu. Chu jonivorlar. Mana baquvat haqiqatda zo'r. Mana olsa Tarozga 45 mingdan tortib beramiz. Tarozga 45 mingdan? Obuna bo'lmagan, obuna bo'lib qolib, kuzatinglar, xudo xolasi uzoqlarni yaqin qilamiz. Vohada aka ukalarimizga, musofirchilik degan aka ukalarimizga skrinshot qilasizlar bitta-bitta. Shuni topib tanlab. Demaydi, shurut demaydi, shulxa demaydi. Faqat kepem ham mana jahonni shunday ochdi. Mana. Nima deb o'ldiki? Bo'ladi, zakoni. Bularni yovvoshligini aytmaysizmi o'ldiki bularni yovvosh. Birortasi suzmaydi-a? Yo'q, umuman suzish. Mana. Ishlash tepish yo'q bularda. Lekin zo'rlari kelgan, haqiqatan ham. Voy voy, to'rtta partiya kelgan. Avlikol, Angus, Greyford hammasidan bor akamni o'zlari. Rossiyskiylar ham bor. Uzr so'raymiz oldiga kecha sigirlarni videosini bugunga va'da qiluvdik. Bir kunga surilib qoldi. Oke, ertaga xudo qolsa sigirlarni video roliklarini ko'ramiz. Birodarimiz keldi musofirchilikdan. Kechqurun keladi. Keladi-da? Bo'ldi, esolaman, kelsin. Xudo xolisa u kelsa hamma yonadi yana. Bu boshqacha bir olam u aka, u kelsin. Turdan 17 gacha ham bo'tdi aka. Narxi? Go'zallar bor aka. Sen olan qaray, mazza qilibdi bular. Bular faqat soni nechta bo'tdi? Soniga 54 ta-da. Ya, ha, yana 12 ta keldi-yu. 50 ta atrof, 50 ta atrof. 50 ta? Sanog'ini ham bilmaymiz aka. Sanamiz barakasi uchadi. Hozir u fermana bu fermaga ko'chirilib mana oxiri dahshat joyida topishdi. Orqalarini ko'ringlar bir sidirga. O'rtoqlar hammasi kelishgan. Etilgan summadan Tarozga xayriyaga o't berishadi. Nima deysiz orpaga? Har doim, har doim. Obizatelno. Mana. Mana bilan qarang. Ovqatga yopishyapti, aka bular. Mana shuni. Shvetlarni qarang.
Ben bunu koruyayım. Bu neyim? Çeçken, avli golge, şüveyi çeçken. Kullas ben bunu durlara giyken. Mezzak var şu anda. Şu canavar. Ya siz miydi? Okey bu la. O zaman hemen şey. Miyası uçken. Bu la bitti okatlanış ki kırsa. Da kalese. Şu canavar. Bu şey bir yarım iki kilo bu besini koş bir otur hadi. Kuniga bir yarım kilo adam sen bilen. Kuniga. Şunaqa o'qotdi ha. Lekin anaqa. Okey, faqatcha ana bunga suv oqat berib ichini biz qo'yish kerak emas, bu balani. Quruyib. Bular shu u yoqda dashtda yurgan, qurigan o'tni yeb yurgan, okey bular. Mana, mana, mana. Tikonlarni yeb yurgan, okey bular. Mana hozir selos kepek. Oldidan aramaydi. Bular bok qolmaydi. Bula bok miydi? Yok yok bok miydi. Vay, konaların içi deyem var mı değil bana? Konaların içi deyem tuğla, kiradı çıkardı, fethi yürürler bula. Ne deyseyin abunatçılarımız eke? Ne için numarı koyamız eke? Numarı etiketiydik. Numarlarımı koyamam, okey? Hı hı. Ben, hemen ki bu uzun numarımı koyursam bir şey, okey, bırakıp düşünüş almaya, sokaklar zayıf bok bu. Vay, gelpirmeyin. Arzon chaqa ko'tarib yaptilar-da, men alakasi so'rashdi. Yo'q, prosta mana videoda rolikni o'qib qolamiz, suvdan tepasida o'qib qolamiz. Bu bor uzr so'raymiz. Shuncha hozir boshqa nomerlarim ham bor, o'shalarni qo'yamiz. Sog' salomat bo'linglar, like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qolinglar. Xudo xolasa, juda ham go'zallari kelyapti. Ertaga shunaqa lobarlarni chiqaramiz. Anguslarni hali qo'l tegmaganlari bor o'rtoqlar. Mana, bachkalar. Hurmatli obunachilar, 94-lik mana 695-06-06 raqamida Telegram bor, WhatsApp bor. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, bog'lanib, dohora suvda sunnat suvda qilib bemalol olishingiz mumkin. Etilgan summagidan xayriga kilogram o'tishadi, summasiga ham o'tishadi. Faqat endi suvda qilish sizlarda. Boriga baraka. Mana Sirdaryodan ham kelishgan muxlislar. Film tugadi.